xabaringiz bor 24-26 mart kunlari mamlakatimizda yirik anjuman toshkent xalqaro investitsiya forumi o'tkaziladi nufuzi ko'lami va qamrovi jihatdan o'ta ahamiyatli voqea unda yashil energiyadan innovatsion sanoatgacha qishloq xo'jaligidan iqtisodiyot tarmoqlarini raqamlashtirishgacha bo'lgan strategik masalalar tashabbuslar muhokama qilinadi xalqaro investitsiya forumida o'zbekistonda o'z biznesini yo'lga qo'yish yoki faoliyatini kengaytirishdan manfaatdor bo'lgan oddiy qilib aytganda biz bilan ishlash istagidagi ishonchli hamkorlar xususan ellik oltidan ortiq davlatdan investorlar xalqaro moliya institutlari transmilliy kompaniyalar vakillari jam bo'ladi ular qirqqa yaqin uchrashuv yalpi majlis va davlat suhbatlari taqdimotlarda mamlakatimiz ravnaqi uchun xizmat qiladigan istiqbolli loyihalari kreativ g'oya va takliflari bilan qatnashadi davlatimiz rahbari o'ninchi mart kuni ushbu forumga tayyorgarlik masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda tashkilotchilar oldiga nufuzli anjuman orqali o'zbekistonning jahon biznes hamjamiyatiga ochiq ekanini namoyish etish mehmonlarni har bir hudud va tarmoqdagi mavjud salohiyat va imkoniyatlardan to'liq xabardor etish vazifasini qo'ydi tadbirning bo'lajak ishtirokchilari ham toshkent forumidan salmoqli natijalarni kutmoqda italy uzbekistan chamber chamber of commerce uh, the the has been active for 20 years promoting the, uh, commercial bizning palatamiz 20 yildirki o'zbekiston bilan iqtisod tadbirkorlik texnologik va madaniy sohalarda faol hamkorlik qilib kelmoqda men kelgusi hafta o'tkaziladigan toshkent xalqaro investitsiya forumida ishtirok etish imkoniyatiga ega ekanligimdan mamnunman bu o'zaro munosabatlarimizning istiqbolini belgilab olish davlatlarimiz ishbilarmon doiralari o'rtasida aloqalarni rivojlantirish uchun qulay fursat deb o'ylayman men o'zbekistonni italiya kompaniyalari uchun xomashyo importi hamda ishlab chiqarish va sanoat texnologiyalari eksporti yangi investitsiya loyihalarni amalga oshirish va qo'shma korxonalarni tashkil etishda eng salohiyatli sheriklardan deb bilaman biz turli sohalarda yoqilg'i energetika qishloq xo'jaligi oziq ovqat sanoati metallurgiya to'qimachilik va terini qayta ishlash yo'nalishlarida birga ishlashimiz uchun ajoyib imkoniyatlar mavjud chindan ham bo'lajak forumni intiqlik bilan kutayapman sizlarga ko'rishguncha deb qolaman Diplomatic world and its sister organization, Diplomatic Diplomatic World World Institute, are very honored. va Diplomatic world Institute vakillari yuqori darajadagi toshkent investitsiya forumida ishtirok etishdan mamnun o'ylaymanki bu yuqori daromadli davlatlar guruhiga kirish uchun poydevor bo'ladigan yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasini hayotga tatbiq etishdan manfaatdor tomonlar uchun ajoyib imkoniyat iqtisodiyotni liberallashtirish xususiylashtirish valyuta barqarorligi va boshqa yangiliklar aniq maqsadlarga erishish yo'llaridir bo'lajak forumda mingdan ziyod investorlar xalqaro tashkilotlar yevropa tiklanish va taraqqiyot banki osiyo taraqqiyot banki kabi yirik moliya institutlari vakillari shuningdek transmilliy kompaniyalar mas'ullarining ishtirokini inobatga olsak tadbirni o'zbekiston iqtisodini eng yuqori cho'qqiga olib chiqishga qaratilgan yuqori darajadagi muloqot maydoni desak to'g'ri bo'ladi anjumanning nufuzi mazmun mohiyatidan mamlakat xalqaro biznes hamjamiyatida o'zining imijini mustahkamlash investitsion jozibadorligini oshirish hamkor davlatlar moliya institutlari birlashgan millatlar tashkiloti shafiyligidagi xalqaro tashkilotlar bilan aloqalarni yanada rivojlantirish masalasiga ustuvor e'tibor qaratayotganini anglash qiyin emas tadbir doirasida yalpi va turli shobalar kesimida yig'ilishlar ko'zda tutilgan bo'lib ularda jalb etish bo'yicha yangi tarmoqlarni belgilash o'zbekistonning eksport va ishlab chiqarish salohiyatini oshirish mexanizmlarini yaratish qolaversa xususiy sektor davlat xususiy sheriklik tamoyili asosidagi loyihalarni ko'paytirish yashil iqtisodiyotga o'tishda qayta tiklanadigan energiya manbalari va raqamli texnologiyalar imkoniyatlarini muhokama qilish maqsad qilingan so'zim avvalida yangi o'zbekiston xorijiy investorlar uchun yangi imkoniyatlarni taqdim etib iqtisodiyotni liberallashtirishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlari natijasida markaziy osiyo mintaqasidagi eng ishonchli sherikka aylanayotganini ta'kidlashni istardim bo'lajak forum malayziya biznes doiralarining katta qiziqishiga sabab bo'ldi boisi bunday anjuman iqtisodiyot taraqqiyotida muhim ahamiyat kasb etib chet el mamlakatlari bilan uzviy va ko'p tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi investitsiya forumi o'zbekiston uchun ham ushbu mamlakat bilan o'zaro manfaatli aloqalarni yo'lga qo'yishga qiziqish bildirayotgan jahon hamjamiyati uchun ham o'ta dolzarb u milliy iqtisodiyot rivojining yangi tendensiyalarini o'rganish keyingi avlod tadbirkorlarini shakllantirish va ularni jarayondagi faol ishtirokini ta'minlash umuman davlat tomonidan iqtisodiyotni liberallashtirish sohasida amalga oshirilayotgan say harakatlari haqida to'liq ma'lumot olish imkonini beradi toshkent xalqaro investitsiya forumi o'zbekiston kompaniyalariga xorijlik biznes hamkorlar bilan aloqa larni yo'lga qo'yish yangi manfaatli kelishuvlarni amalga oshirish yangi bozorlarni kashf etishda juda as qotadi deb hisoblayman